burgut ko'z ko'zlari, keskir so'zlari, toshlarda qoladi bosgan izlari, singlisin shanini asragan misol, mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini, eng oliy burch bilar vatan burchini, o'zida topadi yengilmas kuchni, menga daxldor deb har bir qarichni, mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini, sharafli kasbidan ravon yo'llari, hech kimga ishonmay tog'u cho'llarni, dovulda dulda ham kesib tunlari, mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini, Temur va Shiroqdan o'tib kelgan shaxt, vatanni sevmog'i tug'ma muhabbat, sog'lom fikri bilan farq qilib har vaqt, mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini, yurtin obod etib, uyin gullatib, ko'ngilni shod etib, dilni quvnatib, eng go'zal qizlarning tushiga kirib, mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini, har soha tanishdir har damda sergak, bilagi tog'ni ham talqon qilgudek, ma'naviy jangidan porlab kelajak, mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini, yurtning baxtini.